Maturidiy hayotiga oid juda ko'plab asarlar bitilgan. Nafaqat biz, balki chet ellik olimlar ham ushbu shaxsga bag'ishlab kitoblar yozishgan. Bugun tarix va yangi talqin ko'rsatuvimiz orqali Imom Maturidiy markazida o'z faoliyatini olib borayotgan arab olimi Ahmad Saad Damanxuriyning Imom Maturidiy hayoti va faoliyatiga chizgilar deb nomlangan kitob bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Imom Maturidiy rahmatullohi alayhi hayotlariga bag'ishlangan Imom Maturidiy hayoti va faoliyatiga chizgilar nomli ushbu asar yurtimiz musulmonlari uchun katta tuhfa bo'ldi desek mubolag'a bo'lmaydi, chunki shu paytgacha Imom Maturidiy hazratlari haqida bunaqa ilmiy, daqiq o'sha zamonda nima deydi, chuqur o'rganilgan, o'sha muhitni chuqur o'rganilgan asar hali bitilmagan edi. Shu sabab ushbu asar butun xalqimiz uchun, o'zbek kitobxonlari uchun juda ham katta tuhfa bo'ldi. Ushbu asar doktor Ahmad Saad Damanxuriy qalamiga mansub bo'lib, bu kishi ayni damda O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasida o'qituvchi va Imom Maturidiy Xalqaro ilmiy tadqiqot markazi ilmiy xodimi vazifasida ishlab kelmoqdalar. Albatta, bunday olimlarni yurtimizda ishlashlari, mana shunday nima deydi, islomshunoslik sohasiga, o'sha islom ilmlariga oid tadqiqotlar olib borishlari, bu yerda bizning ham talabalarimizga o'zlarini o'sha bebaho ilmlarini tarqatayotganligi albatta biz uchun bu faxr hisoblanadi. Ularning ushbu asarlari umuman islom olamida Imom Maturidiy hayotiga bag'ishlab yozilgan durdona asarlardan biri desek adashmagan bo'lamiz. Chunki mana tarix asarlarini o'qiydigan bo'lsak, kitoblarini o'qiydigan bo'lsak, Imom Maturidiy haqlaridagi ma'lumotlar tarix kitoblarida, ya'ni tabaqot janri deymiz, o'sha olimlarning hayoti yoritilgan asarlarda juda ham kam ma'lumot keltirilgan. Hatto biz hazrat bilan o'zlarining bitta markazda ishlaymiz. Bir gaplashib qo'yamiz. 20 qatorli ma'lumotni bu kishi 200 betlik kitob qilib yozdilar. Qarang, juda ham katta ish bu. To'plab ma'lumotlarni yig'ib, butun musulmon ummatiga nima deydi, bir katta bir xazinani taqdim qildilar. Chunki bilamiz, butun dunyo musulmonlarining yarimiga yaqinini aynan Maturidiy ta'limotida e'tiqod qiladi. Sen kim, qaysi ta'limotda e'tiqod qilasan desa, men Maturidiyman deydi. Lekin Maturidiyning shaxsini tanimasligi mumkin, u kishini qayerda tug'ilganini bilmasligi mumkin. Lekin u kishidan so'rasangiz, men Maturidiyman deydi. Dunyoda qarang, katta-katta musulmon davlatlarida olib borilayotgan tadqiqotlar aynan Imom Maturidiyning hayoti, Maturidiy olimlari, Maturidiy olimlari hayotiga bag'ishlangan tadqiqotlar olib boriladi. Ularning asarlarini o'rganishadi tadqiqotchilar. Shu jumladan o'sha misrlik olimlar qatori, o'sha Al-Azhar bilamiz, mashhur dunyoga universitet, o'sha Al-Azhar universitetida bu doktorlik ish qilingan. Bundan oldin Imom Maturidiy hayotiga ko'p oid ko'plab ishlar qilingan. Lekin aynan o'sha hazratni Ahmad Saad Damanxuriyni bir yutuqlaridan biri u kishini dunyoga nomini taratgan ish bu aynan Imom Maturidiy bo'ldilar va u kishi Imom Maturidiy haqlarida kitob yozdilar. Arabiy kitobi, endi arabiy haqida shu asl manbasini aytayapman, 1-200 betlar atrofidagi kitob. Kitob Saddus Sughur bi sirati alam al-huda Abi Mansur. Bu Mansur Maturidiy hayotiga bag'ishlangan ushbu kitob aksar tadqiqotchilar va Maturidiylik ta'limotini o'rganayotganlar uchun Imom Maturidiy haqidagi hali ochilmagan, necha yillar davomida yopiq qolayotgan ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Imom Maturidiy va Imom Ash'ariyning hayotini o'rganar ekanmiz, ularning har ikkisi Ahli Sunna val Jamoaning yetuk mutakallimi, ta'limot asoschisi sifatida namoyon bo'ladi. Imom Ash'ariyning tarjimai holi, ilmiy faoliyat haqida bir qancha kitoblar yozilgan. Xususan, Imom Subkiyning Tabaqotul Kubro asarida Ash'ariy haqida 100 betdan ko'proq ma'lumotni uchratish mumkin. Ammo Imom Maturidiy haqida shu kabi tarix kitoblarida unchalik ham ko'p ma'lumotlar qayd etilmagan. Olimning tarjimai holi, yozgan asarlari haqida birinchi bo'lib Imom Nasafiy o'zining Tabsiratul Adilla kitobida keltirib o'tgan. Aqida,
tafsir ilmida yozgan asarlari necha asrlar mobaynida o'rganilib, shaxsiyati va qoldirgan ulkan ilmiy merosi olimlar tomonidan e'tirof etilishiga qaramay, Imom Maturidiyning hayoti va faoliyatiga doir ma'lumotlar kam uchraydi. Shu sababli o'zimda bor bo'lgan kitob va qo'lyozmalarni ko'zdan kechirib, Imom Maturidiy rahmatullohi alayhi haqida uning ilmiy yo'nalishi qoldirgan barcha ma'lumotlarni bir kitobda jamlashga qattiq bel bog'ladi. Natijada 250 betga yaqin kitob shakllandi. Ushbu kitobda Imom Abu Mansur Maturidiyning hayoti va faoliyatiga oid mahfiligicha qolib ketgan muhim ma'lumotlar keltirilib o'tilgan. Unda olimning ulkan ilmiy merosi va faoliyati davomida qoldirgan o'chmas izi yoritib berilgan. Kitob alban, urdu tillariga tarjima qilinib, nashr etildi. Allohga hamdlar bo'lsin. Mana o'zbek tilida ham tarjima qilinib chop etildi. 50 safha taqriban. Demak, Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tashkil qilinganida, ushbu markaz oldiga Maturidiylik ta'limotiga oid xorijlik mutaxassislar tomonidan yozilgan asarlarni o'zbek tiliga tarjima qilish va umuman jahonda bu sohada amalga oshirilayotgan tadqiqotlarni bizning ilmiy jamoatchilikka keng jamoatchilik yetkazish vazifasi ham qo'yilgan edi. Ushbu vazifalarning ijrosini ta'minlash maqsadida markazdagi mutaxassislarimiz tomonidan bir qator Imom Maturidiy haqida, uning hayoti, ilmiy faoliyati asarlari haqida yoki umuman Maturidiylik ta'limoti haqida yozilgan tadqiqotlar, asarlar o'zbek tiliga tarjima qilinib, nashr etib kelinmoqda. Jumladan bunday tadqiqotlar qatorida eng muhimlaridan biri sifatida Misrlik Maturidiyshunos olim Ahmad Sa'd Damanhuriy qalamiga mansub Imom Maturidiy hayoti va faoliyatiga chizgilar nomli kitobining o'zbek tiliga tarjima qilinganligini ham alohida ta'kidlab o'tish joiz bo'lar edi. Chunki bu kitobda boshqa tadqiqotlarda, boshqa bu borada amalga oshirilgan ishlarda uchramaydigan ayrim bir daqiq bir ma'lumotlar borki, bu bugungi kunda Imom Maturidiy hayotini, uning ilmiy faoliyatini o'rganayotgan vaqtda ba'zi bir aniqlangan kemtiklarni, bo'shliqlarni to'ldirishga xizmat qiladi. Va aynan shu o'rinda shuni aytib o'tishni xohlar edimki, asarning arab tilidagi nomi ham aynan Imom Maturidiy hayot va faoliyatidagi bo'shliqlarni to'ldirish ma'nosini anglatadi va shu nuqtai nazardan ushbu asarning o'zbek tiliga tarjima qilinishi bir muhim bir voqelik sifatida baholash mumkin. Endi asarning o'ziga xos qiymati haqida to'xtaladigan bo'lsak, asarda eng birinchi diqqatga sazovor, ya'ni e'tibor qaratish lozim bo'lgan jihatlardan biri muallif aynan Imom Maturidiy yashagan davrdagi ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hayotini ham tavsiflab o'tgan. Bu Imom Maturidiyning o'sha vaqtda nima sababdan aynan o'sha vaqtda mavjud bo'lgan buzg'unchi oqimlarga qarshi kurashga otlangani va nima uchun aynan Maturidiylik ta'limotiga asos solganligini va bunga uni nimalar majbur qilganligini bilib qolishimiz imkoniyatini beradi. Ahmad Sa'd Damanhuriyning Saddus Sug'ur Bisirat Alamil Huda Abi Mansuril Maturidiy nomli asarida xususan Maturidiylik ta'limoti asoschisi sifatida ko'rilgan Imom Abu Mansur Maturidiyning hayoti va ijodini o'rganayotgan tadqiqotchilar uchun kerakli ma'lumotlar keltirilgan. Muallif Imom Maturidiyning dunyoqarashi, uning ilmiy tafakkuri, shariat ilmlaridagi qarashlari va boshqa qolgan sohalarda qay darajada ma'lumotga ega ekanini batafsil yoritib bergan. Doktor Ahmadni aynan shu Saddus Sug'ur Bisirati Alamil Huda Abi Mansur nomli asarin arabcha nomi shunaqa bo'ladi. Endi biz o'zbek tiliga tarjima qilayotgan paytda Imom Maturidiy hayoti va faoliyatiga chizgilar deb nomladik. O'zi aslida Saddus Sug'ur so'zini lug'aviy ma'nosi haligi teshik bo'lsa bir joyda bir hali kemtik joy bo'ladi, o'shani to'ldirib yamab qo'ysangiz shuni Saddus Sug'ur deydi, o'sha kemtik joyni bir yamash, to'sish ma'nosini ifodalaydi aslida. Ya'ni o'sha Imom Maturidiyning siyratlariga oid bir kemtik joylarni to'ldirish, lug'aviy ma'nosi shunaqa. Lekin biz o'sha Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, o'sha rahbarlari, o'sha ilmiy xodimlari bir alohida bu bo'yicha bahs qildik. Nima deb nomlasak bo'ladi? Imom Maturidiyni siyratlariga oid kemtiklarni, bu lug'aviy tarjima qilsak o'zbek tiliga tushmaydi. Shuning uchun kitobni nomlashda ham
Juda ham zo'r bo'ldi. Nomi ham unaqa haligi haqqata jarangdor Imom Maturidiy hayoti va faoliyatiga chizgilar. Hazrat o'zlariga ham tarjima qilib berdik. Juda ham yoqdi o'zlari. Doktorda o'zlariga ham kitobni qanday ma'noni ifoda tarjimasi qanday ma'nosini ifodalash qilishini aytib berdik. O'zlari ham xursand bo'ldilar. Yaxshi nom bo'pti, chiroyli bo'pti deb. Endi bu kitobda ichidagi ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, juda ham qimmatbaho ma'lumotlar bor. Bevosita Imom Maturidiy yashagan davr o'sha Abbosiylar davri, o'sha Somoniylar davrini qanday ilmiy ma'naviy muhitda yoritib berganlar. Bitta alohida bob qilib, bu yerda o'sha paytda hukmronlar, ularni ilm fanga bo'lgan e'tibori, Imom Maturidiyni zamondoshlari kimlar bo'lgan, atrofida kimlar yashagan, qanday muhit bo'lgan, qanday ilm fanga e'tibor qaratishgan, o'sha paytdagi olimlar darajasi qanaqa bo'lgan, yoki firqalar, oqimlar har xil bir adashgan oqimlarga misol uchun qanday munosabat bildirish kerak, raddiya bildirish kerak. Chunki Imom Maturidiyni Maturidiy bo'lib nomlar taralishiga bilasizmi, o'sha yerdagi muhit ham ta'sir qilganda. Chunki o'sha zamonda aynan o'sha islom aqidasiga, ya'ni munosib javob beradigan olimga ehtiyoj bo'lgan o'sha paytda. Shuning uchun Imom Maturidiy chiqdilar. Keladi. Hazal kitob اسمه سد الثغور بسيرة علم الهدى أبي منصور جاء ليسد ثغرة في التعرف Maturidiylik ta'limoti bo'yicha izlanish olib borayotgan hamda shu yo'nalishda ishlayotgan tadqiqotchilarga Imom Maturidiy haqida ko'proq ma'lumot yetkazish kitobning turli tillarga tarjima qilinishiga turtki bo'ldi. Mazkur kitob 3 bo'limdan tashkil topgan bo'lib, 1 bo'limda olim yashagan muhit, shu davrda hukmronlik qilgan davlatlar, Movarannahr diyoridagi siyosiy, ijtimoiy, ma'naviy hayot haqida va shu kabi Imom Maturidiyning ilmiy faoliyatiga bevosita bog'liq bo'lgan jarayonlar borasida so'z ketadi. Zotan olim yashagan muhit uning hayoti va ijodiga hamda ilmiy qarashlariga o'z ta'sirini o'tkazishi turgan gap. Imom Maturidiy Somoniylar sulolasi davrida, Hijriy 3 asrning oxiri 4 asrning boshi, milodiy 8-9 asr orasida yashab o'tgan. Shuningdek, ushbu kitobda dastlab Abbosiylar davridagi, keyinchalik Imom Maturidiy yashagan Somoniylar sulolasi davridagi mahalliy hamda dunyo miqyosidagi ilmiy muhit, ilmiy jarayonlar to'g'risidagi ma'lumotlar ham keltirib o'tilgan. Allazi kana fi hazal vaqt tahta hukm ad-dawla al-abbasiyya أو البيئة الأخص وهي الدولة السامانية التي كانت تدين بالولاء للدولة العباسية. أثر بلان تانش أسناسته يعني شو نرسل رجع جوا خبولش ممكن كي أثر ده إمام ماتوردي سيماسيك مؤلف تولي جهات لدن يندش كني يعني فقط كنا أونين عقيدة يا كي كلام علم ساخست فعاليات يريد كي الله مسفات ديمس بلكي باشقة علم لر ساخست قلم دي برد كني يا كي باشقة علم لر بلان شغل لنجا عالم سفات تهم جو دلنترش كي حركت كيان بزگه معلوم كي o'rta asrlarda yurtimiz zaminida yashab ijod qilingan allomalar bitta ilm bilan yoki bitta fan sohasi bilan kifoyalanib qolmaganlar. Aksincha ular bir vaqtning o'zida turli ilmlar sohasida qalam tebratib va bu orqali qomusiy alloma mutafakkir degan nomga sazovor bo'lgan. Imom Maturidiy ham ushbu davrga xos bo'lgan bu an'anadan chetda qolmagan. Tabiiyki, uning ham misol uchun boshqa fanlarga, misol uchun deylik biologiya, zoologiya yoki geografiya kabi fanlarga aloqador jihatlari va bu fanlar bilan shug'ullangan bir ayrim o'rinlar mavjud bo'lgan. Bu asarlarda misol uchun allomaning shoh asarlaridan biri bo'lgan Tavilotul Qur'on asarida keltirilgan misollar orqali olimning bu deylik geografiyaga yoki biologiyaga yoki zoologiyaga yoki umuman tasavvufga va boshqa diniy dunyoviy fanlarga oid qarashlari keltirib sharhlab berilgan. Asar 3 bo'lim va bir necha boblardan iborat bo'lib, har bir bobda Imom Maturidiyning hayotiga doir muhim ma'lumotlar qayd etilgan. Jumladan, asarning Imom Maturidiy va u yashagan davr deb nomlangan 1-bo'limida olim yashagan muhit, shu davrda hukmronlik qilgan hukmdorlar, Movarannahr diyoridagi siyosiy, ijtimoiy, ma'naviy hayot haqida va shu kabi Imom Maturidiyning ilmiy faoliyatiga bevosita bog'liq bo'lgan jarayonlar borasida so'z ketadi. Abu Nasr Iyodiy degan ustozlari bo'lgan.
İmam Maturidiy hazretlerinin. Abu Nasr İyadiy vafat etken payetlerde İmam Maturidiy'dek 40 alim daşa vut gittiler. İmam Maturidiy'dek 40 alim kaldırdılar. Yani uşa payetdeki manevi muhu cüdü yukarı bugün. Doktor uşa bu asarda mana şu malumatlarını hem keltirgenler, zamandaşları, hem dersleri, şerikler, ustozları hakkında cüneyem zor malumatlar, kımmetbaha malumatlar keltirgenler. Bu albatta kitap hollar için faydalı bo'ladi. Agar onu alıp okusa, izlenirse İmam Maturidiy kim bo'lganliklarini anglaydilar, his qiladilar. Asarda yana ondan tashqari İmam Maturidiyni o'zi qachon tug'ilganligi borasidagi tadqiqotlar olib borilgan. Chunki tarix kitoblarida İmam Maturidiy tug'ilgan sana aniq ko'rsatilmagan. Lekin tadqiqotchilar u kishining tug'ilgan sanasini taxminiy hisoblab chiqarishadi va o'zlarining fikrlarini bildirishadi. Yani bu ham taxminiy sana oyga qarab, quyoshga qarab, devorga qarab, buni betiga qarab chiqarishmaydi. Albatta tadqiqotchilar bu asl manbalarga, shu bir suyaniladigan bir ma'lumotlarga tayangan holda chiqariladi. Albatta bu o'sha ustozlarining hayotiga qarab, ularni qachon vafot etganligiga qarab taxminiy sanalar chiqariladi. O'sha 90 yoshdan yuqori bo'lgan Imom Maturidiyning hayotlari deb turib, shu sanalarni, ba'zi sanalarni aytib o'tganlar. Undan tashqari o'sha Imom Maturidiyni asarlari haqida alohida to'xtalganlar, asarlari bu asarlar qaysi kitoblarda zikr qilingan, u asarda qanday ma'lumotlar bor, qisqacha u haqida ham to'xtalganlar, ustozlari haqida batafsil ma'lumotlar uchraydi. Summa fil bab al-thani min hadha al-kitab jama'tu kitobning 2-chi bobida esa Imom Maturidiyning hayoti va ijodiga doir barcha ma'lumotlarni keltirib, ortidan ularni birma-bir tahlil qilib xulosa berdim. Ular orasida olimning ismi, qachon tug'ilib vafot etgani, olimlar tomonidan Imom Maturidiyga qo'yilgan ilmiy taxalluslar, olimning oilasi, xulq-atvori, ustoz va shogirdlari, yozgan asarlari hamda Imom Maturidiyning dunyo miqyosida tutgan o'rni haqidagi ma'lumotlar mavjud. Mazkur ma'lumotlarning har biri manbalar asosida keltirildi. Bundan tashqari, Imom Maturidiyning shoh asari hisoblangan Tavilot al-Qur'on nomli asarini o'rganish davomida undagi olim haqida xabar berilgan ma'lumotlarni olishga harakat qildik. Kitobning 3-chi bobida Imom Maturidiy ilmiy faoliyatining asl negizi qanday shakllangani, ya'ni olimning buyuk mutakallim, Maturidiylik ta'limoti asoschisi, yetuk mufassir bo'lib shakllanishiga turtki bo'lgan ustozlari va ulargacha yetib kelgan ilmiy shajaraga doir ma'lumotlar qayd etildi. Jumladan Imom Maturidiyning Hanafi fiqhi asoschisi Imom Abu Hanifa rahmatulloh alayhiga bog'lanuvchi ilmiy shajarasi, Imom Maturidiy, Imom Ash'ariy hamda Kullabiy toifasiga doir munosabatlar to'g'risida aytib o'tilgan. Keltirilgan ma'lumotlarda Imom Maturidiyning qarashlari, ilmiy xulosalari İmam Abu Hanife rahmetullahi aleyh belgilab bergen qaideler hamda undan keyingi Hanafi mazhabi olimlarining so'zlari orqali shakllangani ochiq bayon qilib berilgan. İmam Maturidiyning ba'zi qarashlari İmam Ash'ariy qarashlariga muvofiq kelsa-da, biroq İmam Maturidiy yo'nalishi İmam Abu Hanife va u kishining shogirdlaridan rivoyat qilingan ilm orqali shakllangani ma'lum bo'ladi. Ya'ni olim İmam Ash'ariy yoki shu kabi o'z davrida mashhur bo'lgan toifalarning qarashlariga emas, oldindan bor bo'lgan, ishonchli va to'g'ri yo'nalish orqali rivoyat qilingan ilm asosida faoliyat olib borgan. Asarda yana İmam Maturidiyning olimlik xislatlaridan, olimlik fazilatlaridan tashqari uning yuksak bir insoniy fazilatlari, ayniqsa misol uchun odob axloqi, atrofdagilarga munosabati yoki bo'lmasa ijtimoiy hayotdagi o'zini tutishi va boshqa jihatlariga ham alohida to'xtalib o'tgan. Agar biz misol uchun bu kitobdan Imom Maturidiyning o'sha ijtimoiy munosabatlardagi bir subyekt sifatidagi harakatini kuzatib ko'radigan bo'lsak, ko'z oldimizda bir mukammal hozirgi vaqtda insonlar uchun namuna bo'ladigan, odob axloqda ham yoki bo'lmasam atrofdagilarga munosabatda ham hammaga ibrat bo'la oladigan bir inson ekanligiga guvoh bo'lamiz va aynan bu narsa, ya'ni kitobni o'qish orqali bizda misol uchun yoshlarda yoki bo'lmasam aholining keng qatlamida aynan shu fazilatlarni o'zlashtirishga va Imom Maturidiy siymosiga ergashishga bir xohish, istak paydo
bo'lib va bu orqali misol uchun jamiyatda bir insonlarni bir fazilatli yoki bo'lmasa bir go'zal odob axloqi egasi bo'lib tarbiyalashlariga ham xizmat qilishi mumkin degan bir o'ydamiz va bu narsa misol uchun tabiiyki biz hozirgi vaqtda o'sha allomalarimizning bir hayotini ilmiy merosini ibrat va namuna o'laroq xalqimizga yetkazishga harakat qilyapmiz. Bu asarda shu narsa yozilganki, Imom Maturidiyning ustozlar silsilasi. Bilamiz, bizning yurtlarda fiqhiy mazhablarda ya'ni Hanafi mazhabiga amal qilinadi, to'g'rimi? Ya'ni amallarda fiqhiy masalalarda Hanafi mazhabini tutganmiz biz. Aqidada Maturidiyimiz deymiz. İmam Maturidi Abu Hanife rahmetullahi aleyhine şagirdleri bugün. İkide üstaz arkali ikide üstaz arkali şagirdleri bugün. Mana şu silsilani bu asarda topishingiz mumkin. Yani qaysi üstaz arkali Abu Hanife rahmetullahi aleyhine bağlanadı. Ve Abu Hanife rahmetullahi aleyhine üstazlar silsilesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçe barıb taqaladı. Mesela çoğu mana İmam Maturidi'nin Usayr ibn Yahya diyen üstazları bulgen. Abu Nasr Iyodiy degan ustozlari bo'lgan. Bular ustozlari Abu Bakr Juzjoniydan dars olishgan. Abu Bakr Juzjoniy Abu Imom Abu Hanifa rahmatullohining shogirdlari Imom Muhammadda o'qishgan. Shu orqali demak ikkita ustoz orqali uchta ba'zi tarixlarda uchta ustoz orqali Imom Abu Hanifa rahmatullohining shogirdlari hisoblanadilar. Abu Hanifa rahmatullohining ustozlari Hammod bo'lgan. Hammodni ustozlari İbrahim Nakhai, İbrahim Nakhai'nin ustozlari Alqama, Alqamaning ustozi Abdulloh ibn Mas'ud bo'lgan. Abdulloh ibn Mas'ud ustozlari endi bilamiz sahobi Abdulloh ibn Mas'ud bu o'sha büyük sahobiylardan, faqih sahobiylardan. Silsilalari oltin silsila deb ataladi. Mana shu silsila ham ushbu asarda yoritilgan va ustozlari kim ekanligi, kimdan dars olganliklari va ustozlari nechinchi yil vafot etgani. Bular hammasi mana shu asarda keltiriladi va aynan Abu Hanifa rahmatullohi alayh, o'sha Hanafi mazhabini asoschisi deb aytamiz. Mana shu zotni qarashlari ham keltirilgan va Imom Maturidiyning qarashi bilan Abu Hanifa rahmatullohi alayhning qarashlari, ya'ni aynan aqida borasida bir xil ekanliklari haqida ham to'xtalib o'tganlar. Bu albatta asarni qiymatini yanada oshiradi. İmom Maturidiy hayoti deb nomlangan ikkinchi bo'lim asarning eng muhim qismi hisoblanib, unda tabaqot va tarojim, fiqh, kalom ilmiga oid asarlarda olimning hayoti va ilmiy faoliyatiga doir keltirilgan barcha ma'lumotlar o'rin olgan. Muallif Ahmad Damanxuri ularning har birini ilmiy tahlil qilgan holda birma-bir izohlab o'tgan. Misol uchun Imom Maturidiyning qachon tavallud topgani, qayerda yashab ijod qilgani, ustoz va shogirdlari, uning ilmiy merosi hamda qaysi sanada vafot etganiga doir ma'lumotlar shular jumlasidandir. Mazkur bo'limda Imom Maturidiyni yaxshi tanishga doir eng muhim va kerakli ma'lumotlar keltirilgan bo'lib, olimning ilm olish yo'lida qayerlarga safar qilgani, kundalik turmush tarzi, jamiyatdagi o'rni, qay darajada komil inson sifatida namoyon bo'lishi, islom diniga to'g'ri va chiroyli tarzda amal qilishi kabi ko'pchilikka noma'lum bo'lgan fazilatlari to'g'risida bayon qilingan. Allomaning necha asrdan buyon kalom ilmi olimlari tomonidan madh etilib, bir necha taxallusga ega ekani ham ayni shu bo'limda keltirilgan. بينت في هذا الكتاب الكثير من المعلومات ابو منصور ماتوريدي hayotiga bag'ishlangan ushbu kitobdagi olimning tarjimai holiga doir ma'lumotlarni keltirishda 150 ga yaqin manba va qo'lyozmalarga murojaat qilishga to'g'ri keldi. Ko'zdan kechirgan ma'lumotlarning ba'zilari tarojim va tabaqot janriga oid kitoblar bo'lsa, ba'zilari Movaronnahr tarixi haqida yozilgan asarlardir.
Jumladan İmam Nasafiy'nin Al-Qand fi zikri ulema-i Samarqand eseri ve yakın yıllarda bazı ustazlar tomonidan, hususan Doktor Zahidullah Minavarov tomonidan yazılgan Al-Urb ve'l-İslam fi Uzbekistan nomli eserlerge yüzlendim. Kitapta ilova olarak bir qancha suratlar ham keltirilgan bo'lib, misol uchun Samarqandda joylashgan İmam Maturidiy maqbarasi, Mavaron Nahrining siyosiy xaritasi hamda İmam Maturidiyning İmam Abu Hanifa rahmetullahi aleyhga olib boruvchi ishonchli hamda ilmiy shajarasi keltirib o'tildi. O'ylaymanki, ushbu kitob İmam Maturidiy hayoti va Maturidiylik ta'limoti borasida ilmiy ish olib borayotgan tadqiqotchilar uchun juda muhim manba sifatida baholanib, ularga kerakli bo'lgan adabiyot sifatida o'rin egallashi mumkin. Allohga hamdlar bo'lsin. Kitobimiz ko'pchilik ustoz olimlar tomonidan yaxshi qabul qilinib, bir qancha tillarga tarjima qilinmoqda. Hozirda kitob bo'yicha yana izlanishlar olib bormoqdaman. Nasib qilsa, keyingi nashrlarda yangi topgan ma'lumotlarni qo'shib, ba'zi mavzularni kengroq yoritish istagim bor. Zero, bu mavzu tadqiqotlarim orasida hali o'z nihoyasiga yetmagan mavzular turkumiga kirib, unga doir barcha yangiliklar kelasi nashrlarda qo'shib boriladi. Shu o'rinda Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va Samarqandda joylashgan Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazlariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Ularning yordami va shu ikki markazning hamkorligi asosida bir necha bor Imom Maturidiy maqbarasini ziyorat qilish hamda u yerdagi qadimiy yodgorliklarni kuzatish natijasida mavzuga doir bir qancha ma'lumotlarni topishga muvaffaq bo'ldim. Olgan ma'lumotlarimni bir qanchasini kitobda ham keltirib o'tdim va kelasi nashrlarda ba'zi suratlarni ham ilova qilib keltirish istagim bor. Endi bu kitobni o'zbekligiga tarjima qilish jarayoni haqida gapiradigan bo'lsam, bu asarni tarjima shu imom qilish jarayonida Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazini juda ham haliga yaxshi, nihoyatda bilimdon, tajribali bolalari tarjima qilishdi va o'sha tarjima jarayonida tushunmagan joylarini qarang, muallifni o'zi bor. Borib muallifni o'zidan so'ra, bilmagan, tushunmagan joylarini ya'ni qaysi ma'noda tarjima qilsak bo'ladi o'zbek tiliga degan ma'noda borib yurib so'rab tarjima qilingan. Albatta tajriba ham, tarjima ham juda ham daqiq bo'lgan deb ayta olamiz bemalol. Endi kamchilik bo'ladi, xato chiqish narsani o'zi yo'q, lekin albatta imkon boricha o'sha maksimal tarjima qilishga va o'zbek kitobxonalariga tushunarli bo'lish uchun imkon boricha osonlashtirildi asar va albatta bu o'sha xalqimiz qo'liga yetib boradigan umiddamiz. Xalqimiz, yoshlarimiz, tanishlari kerak. Imom Maturidiy hazratlari o'zi kim bo'lganlar? Nima uchun biz aynan Maturidiymiz? Butun islom ummati nimaga aynan Imom Maturidiyni o'zlariga imom qo'yaldi aqidada? Qarang, shuncha olim o'tgan tarixda, to'g'rimi? Shuncha olim o'tgan ahli sunnada ikkita e'tiqod bo'lsa, ya'ni bittasi ash'ariylik, bittasi Maturidiylik bo'lsa, o'sha ikki e'tiqodning birini ustozi bo'lganlar. To'g'rimi? Imom Maturidiy rahmatullohi alayhini yaxshi tanishimiz, yoshlarimiz ham ayniqsa bilishlari, farzandlarimizga ham o'rgatishlari bir zamonlar keldi, misol uchun Imom Maturidiyni to'g'risi kim ekanligini bilmadi ko'pchilik. Hatto nima uchun desangiz, chunki Imom Maturidiy haqlaridagi ma'lumotlar ham kam edi. Har to'g'ri tushunish kerak, u kishi haqlaridagi ma'lumotlar o'zbek tilida deyarli uchramas, lekin bor o'zbek tilida Shayx Muhammad Sodiq Muhammad hazratlari Imomul Huda, ya'ni Hidoyat imomi degan kitoblari bor o'zbekchada. Yaxshi, nihoyatda Imom Maturidiy haqlarida ham yaxshi ma'lumotlar berilgan. Undan tashqari o'sha Imom Maturidiy hayotlari bu borasida aynan o'sha islomshunos olimlardan ko'p tadqiqotlar ham olib borilgan. Ular ham foydalanilgan, lekin baribir xalqimizga bitta adabiyot, ikkita adabiyot, uchta, ya'ni sanoqli adabiyotlar kifoya qilmas ekanda xalqni, ya'ni bir kishi shaxs haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun bir necha asarlar bo'lsa, albatta u kishini yanada yaqinroq tanishga zamin bo'ladi. Chunki yaqinda mana Imom Maturidiy romani chiqdi. Luqmon Bo'rixon tomonidan yozilgan Imom Maturidiy romani. Bu ham o'sha Imom Maturidiyni tanish uchun bir zamin bo'ladigan romanlar, adabiyotlardan biri hisoblanadi. Albatta Imom Maturidiy hayoti va faoliyatiga chizgilar asari ham xalqimizni sevimli kitoblardan biri bo'ladigan umiddamiz. Ularni hali kitobxonalarni to'g'ridan joylaydigan asar bo'lishini umid qilib qolamiz.
Bugün kunda ushbu asarning o'zbek kitobxonlari qo'liga o'zbek tilida yetib borishi bu yurtdoshlarimizning Imom Moturidiy hayoti va uning siymosi bilan yanada yaqindan tanishtirishga shu asnoda Moturidiylik ta'limotining asl bag'rikenglik, mo'tadillikka asoslangan tamoyillari bilan yanada ko'proq oshna bo'lishlariga xizmat qiladi va shu jihatdan bu ayni vaqtda kerakli bir vaqtda amalga oshirilgan tadqiqot deb bemalol baholay olamiz. Shu nuqtai nazardan bu asarni bir o'ziga xos qimmatga, o'ziga xos bir ilmiy ahamiyatga ega ekanligini bemalol ayta olamiz va shu o'rinda shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki, bu kabi asarlarni hali bu birinchi tarjima emas, hali ko'plab misol uchun tarjimalarni, bu kabi ko'plab tadqiqotlarni ham amalga oshirishni maqsad qilib qo'yganmiz yaqin yillar ichida va biz kitobxonlarni aynan yurt toshlarimizni, umuman xalqimizni o'sha Moturidiylik ta'limoti asosida, Moturidiylik ta'limotida kelgan ezgu g'oyalar asosida haqiqiy bir komil inson sifatida, misol uchun yot g'oyalarga ta'siriga tushib qolmaydigan, o'zini mustaqil fikriga ega bo'lgan mo'tadil va bag'rikeng insonlar sifatida tarbiyalashga, voyaga yetgan tarbiyalashga o'zimizni nosib hissamizni qo'shamiz degan umiddaman. Kitobning so'nggi 3-chi bo'limida Imom Moturidiyning ilmiy faoliyatidagi asl ildizi, ya'ni olimning Moturidiylik ta'limoti asoschisi, yetuk mufassir bo'lib shakllanishiga turtki bo'lgan ustozlari va ulargacha yetib kelgan ilmiy shajaraga doir ma'lumotlar qayd etilgan. Zotan Imom Moturidiy o'zi alohida bir ta'limot yaratmagani, u keltirgan qarashlar asli Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahobalari, tobeinlar va ulardan keyingi avloddan yetib kelgan ilm asosida ma'lum bir yo'nalish yuzaga kelgani ta'kidlangan.